Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli podpисчиклар. Tak, bugun bozorga chiqdik. Bozorimiz unaqa avjida emas, lekin bir xo'rozlarga qiziqadiganlarga bir xo'rozlarni ko'rsatmoqchi edik. Mana xo'rozchalarimiz. Bu xo'rozcha sizdanmi? Necha pul ekan buni narxi? Ha? 300 ming? Mana xo'rozchamiz 300 ming ekan. Mana bu xo'rozchamizni ham Instagramga qo'ydik. Bu xo'rozchani narxi necha pul ekan? 800 ming so'm. Navoiy viloyat Navoiy shahri bozorining xo'rozlaridan 800 ming so'm ekan mana xo'rozchamiz. Mana akalar yana bitta xo'rozcha. Festival. Ha? Festival zot. Festival degan zot ekan akalar mana. Yosh necha yosh bu? 3 yosh, ha? Zotga-da endi bu, ha? Zot olishga mana. Necha pul narxi aka buni? 1 million. 5,5 kilo. 5,5 kilo ekan mana. Chiroyli ekan, mashallah. Instagramga ham istoriya qilib qo'yib yubordik boya. Mana xo'roz. Navoiy viloyati Navoiy shahri akalar. Tashaylar bir qiziq bo'ladi ha kanal. Mana tasha ana katta. Ha? Tasha. Ha, oldu. Siz katta ekan xo'roz. Zo'r ekan bu xo'roz. Qani yo'qmi boshlayman bitta video. Ko'pga ularni olmadingizmi? Mana oldingizmi? Yo'q, o'shalarni olaman shetka ostdan. Rahmat akajon. Mana inda utkalarimiz bir haftaligi bor ekan, 2 kunliklari bor ekan. Narxi necha pul ukajon? 25 mingdan ekan narxlari. Bular broiler jo'jachalar. Ay mana broiler jo'jachalar. Necha pul broiler jo'jachalar? 15 mingdan? Xona harorat bo'lsa bo'ladi aka, sizlardan yemaydigan Bular bedanami bular? Bular belgiga ham harorat, Hozir bunaqasi to'xta qani. Nima degan paroda bu? belgiga. Beligiga. Qani ukajon ozgina o'tib turgan, davom etaveradi. Bular tuxumga tayyor ekan, ha? Necha puldan bular? 18 mingdan. Tayyor bedanalar mana tuxumga. Beli gigant, adashmasam shunaqa. Yo, syomkaga tushayotgan. Telefon nomerini aytib yuboring, telefon nomerini. 91lik 855 0270. Bo'ldi akalar, mana murojaat qilasizlar. Yangi kanal
Ha, mana bu yaponchalarmi bular ukajon? Narxi nech pul ekan buni? 100 mingdan mana. Tayyor bular, ha? Mana 100 mingdan. Koreyskiy. Yaponcha. Rasmlar çok güzel. Ana. Nech pul yana narxini qaytarib yuboring? 100 mingdan donasi. Rahmat aka. Mana bu yerda jo'jachalar bor ekan. Bu nima jo'jachalar ukajon? Tovuqda jo'jalari ekan. Nech puldan bu tovuqda jo'jalari? 15 ming. 15 mingdan ekan. Mana yana bitta yosh xo'roz bo'lsa. Isming nima san ukam? Ha? Kamol. Xo'roz sotyapsanmi xo'rozni? Nech pul sotyapsan? 300? Ey malades. 100 ming ekan mana tovuqcha. Xo'rozing qancha? Yo'q, men so'ymayman, men videoga olib yuribman. Bir ikkita ana xo'roz va qolgan emasmi? Mana o'rdakchalar 80 mingdan ekan, tayyor bo'lib qolgan. Zo'r ekan, chiroyli ekan, ha? Mana bu akalarimiz, opalarimiz har bozorda bor bular. Bular go'sht oladi, kaptar oladi, hamma narsa olib yeydi bu karslar. Jo'jachalar nech pul ekan jo'jachalar? Jo'jalar kimdan? Ha, ukajon? Jo'janing egasi yo'q ekan. Mana. Nech pul ekan bu jo'jachalari? Sisarkanmi bu? Serkalar 120 bor, 70 bor. 120 ming, ha? 120. Necha oylik bular aka? 3 oylik bo'lgan, bu 1,5 oy. Bu 3 oylik, bu 1,5 oylik, ha? Hozir 170 beradi. 1,5 oylik sisarkalaringiz nech pul? 1,5 oylik sisarkalar? Bular nech pul? Bular 70 ming. Bular 70 ming, 1,5 oylik. 3 oyliklari 120. 120. Mana sisarkalar ham chiqdi. Navoiy shahriga. Bedanalar nech pul aka? Bedanalar. Benalar 60 dan beramiz, sayroqlar. Sayroqi bedanalar 60 mingdan donasi, ha? Kurkalar nech pul kurkalar? Bular 200 dan modalari, 350 dan erkaklar. Mana kurkalar ham bor ekan. Kurka nech pul? Xolajon kurka. 400 ming. Ana, bo'lishi 400 ming ekan. Katta kurka ekan o'zi. Rosa boqqan ekansiz-da buni, ha? Mana bu bir yosh bo'lgan yo'q ona. 1 yosh bo'lgan yo'q. 400 ming so'm narxi. Endi o'tganmi bular? Nech pul ekan endi o'tganlar? Erkaklari 250, modalari 150. Mana quyonlar ham bor ekan. Quyon bolalari nech pul? Bular 75 pul qoladi. Telefon nomeri aytasizmi? Bu kimga qiziq kerak bo'lsa telefon qilar. Ayting nomeringizni.
94'lik. 94'lik 465. 465 52 00. 5200. Ismingiz? Akmal. Mana Akmal akaga murojaat qilaverasizlar. Nobodasiga bozordan tashqari kunlarda kerak bo'lib qolsa. Inda-utkalar ham bor, quyonlar ham bor, kurkalar ham bor, mana tovuq sisarkalar ham bor. Rahmat Akmal aka, salomat bo'ling. Necha pul ekan akajon? 50 da yo'q. 50 dan. Bu necha kunlik bular aka? 2 oylik. 2 oylik, ha? Rossiyskiy. Mana Ha, mana ota-onasi, ha? 6 oylik. 6 oylik. G'ozlar. Necha pul bular narxi? Bu endi 150 dan, ha? Tuxumi ham shularnikimi? Shular. Necha pul tuxumlar? Tuxumlari ham bor ekan. 5000 dan. Mana bu uxaylan tuxumimi deyman-da, ha? 10 mingdan. 10 mingdan. Juja sayla 50 mingdan. 50 mingdan uxaylan jurasi. Buna 50 yapman. Mana u tuxum ko'pchilik qidirib yuradi, kimga kerak bo'lsa uxaylan tuxumi. Aka nomeringizni ayting, tuxumlarga qiziqib qolishi mumkin. 99'lik. 99'lik 193. 193 1885. 1885. Ana uxayla tuxumi ko'pchilikka kerak bo'lib qolsa telefon. Jo'jasi ham bor ekan. Ismingiz? Alisher aka. Rahmat Alisher aka. Biz Navoiy shahrida, Navoiy bozorida tovuq bosib ketgan. Necha pul xolajon tovuqlar? Davlat har kun 150, 150, 60 o'ziga qarab, ha? Sisarkalar kattasi bor ekan. Sisarkalar necha pul? Tayyorlari. 200 mingdan. Ana sisarkalarni tayyorlari bor ekan 200 mingdan. ayol erkak ishlatyapti. Jujalar qanchalar? Mana. Mana jo'jachalar. Ular sifati Necha pul ekan? 40 mingga endi. Ana bozorimiz. Necha pul? 12 ming ukajon. Ya mana. Bular necha pul? O'rdakmi, g'ozmi? 13 ming. O'rdakmi, g'ozmi? O'rdakmi? Bular necha puldan? 100 mingdan kelishtirib beramiz. 100 mingdan ekan mana donasi. Mana jo'jachalar. He. Necha pul ekan bedana jo'jachalar ukajon? Yana 10 ming so'm. 10 ming so'mdan mana. Necha turadi? Necha turadi? Akam bilan tava, akam Bular 60 kunda tayyor bo'ladi. 80 kunda 100% tuxumga kiradi aka. Hal bunga lekin bir oylar bor. Bu necha pul bu jo'jachalar? Jo'jachalarni qaranglar. Jujachalar bular 3 ming so'm. 3 ming so'm mana jo'jachalar. Tovuq jo'ja, ha? Necha pul berdi? Endi qaro'chasidan so'ng anani qarasam. Bu necha pul bu jo'jachalar? 70 ming. Bular o'rdakmi bu? G'ozmi? 70 ming so'm ekan g'ozlar. Ana savdasilarga. Necha puldan sotildi? Necha puldan sotildi, xolajon? 14 mingdan donasi. Bular qanchadan? Ana jo'jachalar. 15 deyapmiz. Zo'r ekan mana. Hammasi yayrab yuribdi. Hammasi sog'lom ekan-a bularni. Qimirlab turishini qarang ularni.